assalomu alaykum aziz youtube kuzatuvchilari kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda videolarimiz ostiga bir dona like bosib qo'yishni unutmang xayrli kech hurmatli kuzatuvchilarimiz bugun dam olish kuni mana juda ko'pchilik uzatilgan qizlarimiz onalarinikiga borishadi otalarinikiga borishadi bugun mani akalarimni qizlari opa singillarimni qizlari kelinlari jam bo'lib bizani bir maqolimiz bor <laughs> oilaviy tarqalmaylik to'p bo'laylik kamaymaylik ko'p bo'laylik man hozir <laughs> jiyanlarimmarha yosh bo'yicha salom bering salom dilafruz gulchehra kelin sarvanoz nilufa sevaraxon mana oshlarni suzib keldilar nargizaxon mana mani jigarlarim mani jiyanlarim bugun mana biznikiga kelishdi hammalari qaynonalar ruxsat berdi, borib opa singillar bir o'tirib mazza qilibkel xayrli kech hurmatli kuzatuvchilarimiz mana yaxshi niyatlar bilan sergelida boshlagan uyimiz bitay deb qoldi mana pataloklarimiz chiroq pataloklarimiz chiroqlari bo'ldi hali ishlar ko'p lekin ancha muncha ishlari bitib qoldi mana bu yerda xonalarimiz bor hurmatli kuzatuvchilarimiz maqtanishmasu har bir bir narsani qilganingizdan keyin sekin hamda chiroyli bo'lib kelaversa, kelaversaga ilinging keladi ilohim domdagilarga uchastkalar qurish nasib etsin uchastkasi borlarga yana uchastkalar qurish nasib etsin hammaga yaxshi kunlar nasib etsin rahmat ikkinchi qavatga chiqdik atalomana bu yoqda hali yana chalaishlar bor ekan qo'yiarkan ey olloh mana b ha bu yerda hali letlar qo'yilmagan ekan mana manzara bu derazadan Ana derse biz de bu Ana açsa manzara başlığında. Ana ikinci kanımda. Ana derse bu. Ana.